Selam dostlarımız deb aytib qolasizmi keyingi bugun siz yana qolashi do'stlarimiz endi yana telekanalimiz endi u bizni endi yaratam ovulim deb yana biranavi yasadli endi ham biz to'xtalamiz endi o'sha rayondan Mirisham ovulida to'xtab olamiz endi xususan shast bo'yicha endi birinchi shast ham ikkinchi shastlarni endi asla aytib ketirman ham xususan ovulida hozir tabishkanda Mirisham ovuli deb ko'rsattirman endi do'stlarimiz. Mana do'stlarimiz xususan Mirisham ovulidamiz. Hozir dashi shu ayttirib olib ketirmiz deb o'ylab sanab qolaman endi. Menimdan endi motor iloslar, ilos palasasi deb aytib qolarman endi. Ham anasi endi pishangirganman shunda, asli o'zim qoraman endi. Asli ikkinchi odamni shu tirasini yasab olamiz deya o'zim vaqtim bo'lganda yasab olaman deb sanab qolaman endi. Ham shunda endi bitta motor Mirisham ovuli endi ham tanishib ketirmiz do'stlarimiz endi. Ham Alloh taolo davom ettiramiz endi ham suratda endi bizim bunda lesan degan opagana kirib qarab ham chiqarmiz deb sanab qolaman endi. Motor Mirisham ovulida tanishib ketirmiz deb sanab qolaman endi. Endi motorlar ekani ham o'ziga qarab ketasiz deb sanab qolaman endi do'stlarimiz. Ham birgalashib ketamiz. Aya boshlayapsizmi? Boshlaymiz. Asosan endi Mirisham ovulida bitta motor ana shu tabishxonada qurdigiz endi. Shundan so'ng endi andaning narsalar bor deb ham o'zingiz qarab ketasiz. Shundan so'ng endi bitta motor tushiraman deb sanab qolaman endi. Ham shundan so'ng Mirisham ovulida bir motor deb aytaman endi sizga. Chunki ko'ran yo'q, shu deb aytaman endi. Ham shundan so'ng endi qarab ketarmiz do'stlarimiz endi. Ham shusi Mirisham ovuli endi motor ekani ko'rasiz deb sanab qolaman. Shulay ayttirib biz Mirisham ovulida endi motor ektirib tushiribmiz. Motor kadrlar bo'lib chiqar endi. Ham shundan so'ng yana klip topshirindi endi. Bitta motor jirsilar endi turlisidan turli yana kliplar endi. Biz bilmay attesatı biz bildirimiz Alloh bilsa endi. Ham yana attesat chiqar deb sanab qolaman endi. Ham shundan so'ng endi bitta motor ham klip bo'laydi. Ham shusa yana klip topshirindi endi. Ko'pman kishilar qaradilar endi bizni bitta rahmatli deb aytib qolaman endi. Ham shundan endi Mirisham ovulini bir qarab ketsak tabayni do'stlarimiz endi motor ekanni. Ham yana klip saat inshaalloh deyotsangiz har shanba soat 7:00da boshlanadi. Qavatlovni endi yakshanba kuni soat 12da ham seshanba kuni soat 11da boshlanadi do'stlarimiz endi. Ham shundan so'ng yosh raketlar deb aytib qolaman endi. To'g'ri hayron kishi qoladi endi. Olda endi seshanba kuni soat 19da bo'laydi. O kechki soat 7da bo'laydi. Ham shundan so'ng endi shanba kuni soat 2da kunduzgi 2da boshlanadi. Ham yakshanba kuni endi 11 soat 12 soatda ya 15 soatda 00 deb aytib qolaman endi. Shundan so'ng endi bizni bunda yana klip topshirindi endi. To'g'ri deb aytib qolaman endi. Yana klip topshirindi. Yana klip aytib ketdim endi. Hozir bundan muzoqay qaymoqni aytib ketaman. Har juma kuni kechki soat 7da, shundan so'ng har shanba kuni endi kunduzgi 10 bizda bunda 1 soatda kunduzgi endi. Ham shundan so'ng dushanba kuni soat 11da aloqalar deb aytib ketdim endi. Do'stlar, ham yaxshi qolishingni shanba kuni soat 20 soat deb aytib ketaman. Ol bo'laydi kechki soat 8. Ham shundan so'ng shanba ham yakshanba kuningda soat
Şimdi bakın saat necha deb aytib ketaman. Ol bola 14 saat 00 indi. O bizni ertangisiga kunduzgi 2da indi. Ham shundan so'ng seshanba kuntuga bizdan boshlab shundan so'ng soat 11da bo'ladi deb sanab qolaman. Ham shundan so'ng qarab ketsak azoblaydi do'stlarimiz. Men do'stlarimiz endi hazab bo'lmasga o'ramanda endi yashashimiz endi bunda lesan opa degan xotinga lesan opa deganiga kirib motor ittirib ham qarab tashlayveramiz do'stlarimiz. Hazab ana iyinglarda bir ko'z solib ta'kidlarimiz deb sanab qolaman endi. Bir qarab ta'kidlarimiz deb sanab qolaman endi do'stlarimiz. Bir motor o'zi niye bunda 6-chi ne do'stlarimiz endi asosimizga o'rami ekan bizni. Asosindek mini motor shashaklar deb aytib qolaman endi. Mini motor ana shashaklar pitoniyalar o'stirgan bitini do'stlarimiz endi. Mini motor o'zingizda ko'rgansizlar endi. Mini motor ana pitoniyalar shashaklarda o'sa ekan. Mana ko'rdingizmi? Big motor. Next. Asosa Misham avvaldan endi motor shashak avtosalada big motor ekan shashaklar endi. Asosa lesan apayanda endi big motor shashaklar o'stirgan ekan. Big motor qarab ketdingiz bitindi do'stlarimiz endi qarasiz. Mini motor. Ne ko'rdingiz bitindi. Mana ham tandash deb endi. Anda hani baribda ana tegina baribda turmaymiz endi. Ham to'ptirg'ana endi qarab ketarmiz endi do'stlarimiz endi mini motor bo'lib. Meram avvalda ekan bunda. Bizda mana do'stlarimiz endi bunda tog' ostida suv ollarga tushamiz. Tatlı suvi biz onu bir yaratib ishamiz degan va asosiy tablichka bo'yicha endi biz bunda kelamiz Chishma qarorga endi bizda ham birgalashib endi aytib ta'kidlarman endi o'zimdan tatlı so'zlar bo'yicha endi mana G'ofiya Chishmasi deb ataladi. Men bunda Sulada ekan. Aydagas birgalashib endi. Mene suvga boshlayman. Bismillahirrohmanirrohim. Ne bizda Sulada ekan. Do'stlarimiz, men qarab ketdik do'stlarimiz. Mene do'stlarimiz, men shunday Chishma ovqatdasalar kelsalar endi. Men shunday bitta motor tablichka ham motor so'zlar yozilgan endi bizda. Ham birgalashib darsha Merijam avvaldan davom etamiz endi do'stlarimiz. Shundan so'ng bitta motor jalakin. Bo'lsa endi motor kim bo'lsa ko'rsatmoqchi olmaydi. Bo'lsa maskop o'ramida bitta motor shashaklar o'stirar ekan. Biz Chishmaga bordik. Chishmani ko'rib qaytdik. Bitinni birinchi shashasida hozir bu ikkinchi shashasidan endi lesan opayinada big motor qopqalanda big motorni shashak qarab ta'kidlaymiz bitinni tishqi yoqani
işe kelip duramiz indi. Aşılanlar var. Sonra bir korkap kanaydı. Oram yatındağı indi. Bir motor şeşetlerini qarab bitindi. Dostlar, bizning motor beton şeşetlerine uzatkan bitindi. Hazır daşa qarab ketar bizga. Mini motor. Aslında daşa aytib ketmaymiz. Просто motor Miyajama olayı gene Karadağız bitinde, ikinci şahsıyla indi. Sonrasında bitinde türlü halatlar indi. Biz ne şükür halatlar da yası bitinde. İn buğa işlerinde bir ara yaşasında gitsen sonra yaşasında diye eğitip falan. Sonrasında sıyırlar, kaybı kişilerde bir sıyırlar da Asırlar indi. Asasınlar insan sağına bulsunlar. Doğuşa kişilerde bir motoruna ittirip yaşasınlar indi. Tatlı olup soğulaşmıştı, dağlaşmıştı indi. Ve eyvetlep yaşasınlar diye kalam indi. Sonrası indi. Hazır biz indi. Para bizlep Farada bütünde de sarvası indi bir motor. Hem sonrasında Qaytarğalaş çağırvası indi. Oşanıp kalamı. Yara ansılsın indi. Bir 15-20 minutlık indi. Sosa yitip durdu deyip oşanıp kalamı indi. Bir motor. Özde de yemeyeceğim ama o da bir de motor iken biz kurduk indi. Allah'a şükür. Meşhurunu da kurduk. Şişmesini de kurduk. Bir de motor. Şişme olmasa yaşap da olmuyor. Suda işler ki. Dostlarımız hazır tağın ikinci oramaga ketip barabız yine hazır. Biz hazır şişmeye bardak da hazır bunda. Neydi motor ekanim ko'rsatarman. Yaxshisin deb bitta motor shishaklarni ham o'tiraydi. O'sib. Shundan so'ng bu nasıl ekanda tega menda anlab bitirmay shekilli shindi. Soyttirib bu bizning klub bo'lar ekan. Ham birgalashib endi klubni da ishini qarab bo'lar edi. No yozaqlaydi. Sözəlləyin deb aytib ketasi ki, ham birgalashib taqib qarab ketdik do'stlarimiz. Menimda da do'stlarimiz endi menimda shishaklar bo'lgani bo'lmay, menimda bitta motor ite shishaklar. O'sha o'tira bitinde endi motor bityonga bitinde bek motor bo'lgan bitinde tandashi ketarimiz endi deb ishonib qolam. Menimda bizning endi Mirjamni yolg'asi nega motor itib og'a necha motor itib tashlaganlar hozir birga tag'in qarab ketar biz deb ishonib qolaman endi do'stlarimiz. Mana bizlar do'stlarimiz endi mana shu shunday endi motor Mirjamni motor masjidida bor ekan. Hamda bizning do'stlarimiz endi hamda bizda ko'z qarash chog'lanam yaxshisi tablechka hamma shu shunday Sözde barında hem şimdi nesne betip kalası ki de bunda bizden meşitke salatağın yaş şekinde. Hem sonra bir gelebinde men salıp gitsem qolsa kelmasi deb aytib qolaminde hem men salıp gitsem bir 10 so'm oqishada salib da ketaminde. Sonsuz bo'lmay. Mana shu saytlarga manshit qilsa soldiq hozir. Hozir mana ish
Bunda kirib gitsak. Bunda kirib gitsak. Mana biz do'stlarimiz endi men asoslan berajamda. Bir motor manarasi bilan motor mashitinda bizni qarshi olina. Ham shundan so'ng birgalab endi tushirsak da bo'lar. Meni motor mashit. Nomia quadrocopter degan narsa, men dron degan narsada yo'q. Nasıl şahittirib intervyerunda şahittirib asla deb qo'yaman endi do'stlarimiz. Do'stlarimiz endi men shunda mashina kirib oldik. Do'stlarimiz endi mana bizda do'stlar sizga yashiga endi asla qilolmadik. Do'stlarimiz endi men shunda bitta motor mashitik biz endi do'stlarimiz endi biz so'sha masjidga endi o'qib chiqdik. Allohga shukr. Hozir biz nima tan ketamiz daychi o'qib tan motorlikni Mirjam ovulini da farqda ketirmiz. Ham tanishib ketirmiz do'stlarimiz. Hozir bir shunday motor avvalab bo'lgach endi men so'y deb aytib ketaman endi. Bunday Mirjam ovulida bitta motor ekan o'zingiz ko'rdingiz endi. Bir motor avval asosan ovulni qarag'ash endi bitta tega dalani tega narsa deb aytaman endi. Shunday motor to'simga qalonqa suzamaya qalonqalarda ishkalaganlar endi. Nohasa qalonqa bo'lmas endi bitta kundasiz yaransa va ulgurib endi taralar ham shundan endi bitta shishmas bo'ladi bor endi Allohga shukr shishmasiz o'zingizga qarab ketdingiz endi big motor shishma endi ham shundan endi qardadik tak ko'rdik endi bunda bitta motor anda kishilar big motor shishlar aytib ketdim endi тоже no bunda issiligini тоже asoslanishimiz endi biramni endi baribir orttirmiz endi do'stlarimiz ham birgalashib endi qarab ketarmiz endi do'stlarimiz. Yanımda bir takırak kurdum men do'stlarimiz endi asosan takırak qo'yishda tam bir o'zgarishni hozir biz tortib hamma taqarab ketdik-da bular. Haydagiz, hozir bunda Nini motor avval ekanini hozir bildik endi. Hozir birgalashib do'stlarimiz qarab ketsak-da bo'ladi. Men tag'in idea deb aytib ketaman endi. Men bunda tag'in biz shu bir tag'in ikkinchi o'ramga keldik. Hozir shuni birga tushiramiz hozir. Shu nitib hamda bizni Nini motor Nindi sikimda Nindi motor shishlar qo'shalaydi. Birga tag'in qarab biz endi Nişe diyeyim. Berekatan qarab ketdik de bola. Nini motor ekan biz Mirjam avvalında endi. Hozir biz dashi ketamiz endi do'stlarimiz tag'in big motor tag'in o'ram qarab ketamiz endi do'stlarimiz ham birgalashib endi. Дальше исследовать deb shunday fikrlash aytib ketdim edi ham qarab ketarmiz do'stlarimiz. Qaysi Nini motorroq ekani. Menimda do'stlarimiz menimda qarab ketsangiz endi Nini motor shu yerda motor bo'linmoqda bor ekan bizdagimi. Va so'zsa motor Mirjam
Oğlundayken. Şundan sonra indi. Dağın dostlarımız indi. Hem şundan sonra indi bir temattır. Yani Meryem'de karadır bitinde ziyaratlar var iken aslında bir kolumda ziyaratlarımızda şundayken Allah sağlasın orunlarımızda ışmak orunlarımızda cennetler olsun indi. İnsan sonra yaşasınlar dilep kalan indi. Hem şundan sonra indi birlikte Meryem'de birlikte matır evimizden. Şimdi haller. Anda şimdi parasız başlanıp kalan indi dostlar indi. Tağın bek de dünya oğlunun da tanışırsız diye başlanıp kalan indi. Bek de matur oğul diye beytem indi. İnsan sağına tağın düşüremez diye başlanıp da kalan indi. Allah koysa. İnsan sağ olsak. Tağın dünya oğul var. Bizim bunda Hasan Şeyh vardı. Tağın Abbas oğlu da var. Şundan sonra Pişangar oğlu. Pişangar oğluna indi. Dursak bir düşürüp de gider dostlarımız indi. Andan indi türlü yanaklar ikeni hem bilip aşıqlap alırız indi dostlarımız indi. Şundan sonra bizden oğulda birlikte matoluşuqda indi dostlarımız indi. Nəsə dedim indi. Çünki bizden oğulda matol birlikte şıqda indi dostlarımız. Hem tağın bir eytəsizliklər var indi. Aslında tağın eytib də gidermen. Sosyal medyam oğula da bir motor ikenligi. Burada şimdi hazır tağındaşı etip de getirmem. Hem sizinle görüp de qarab da giderimiz dostlarımız indi. Bugün dostlarımız indi. Bugün bizim tapşırığımız indi. Ahırına yakınlaştı indi dostlarımız indi. Daveti isen sağlar diye etip kalan indi. Oğutmağız iptalep kalası gide indi. Yemli motor kızlarımız indi. Karşı alı indi. Yemli motor şeylerimizden de uzdırığa nasip olsun diye iptalep kalası gide indi dostlarımız. Hem ana alıp barışız indi. Min İlyas Nureyev oldum indi. Daveti isen sağlar. Dağın türlü oğlanı düşürüge nasip olsun. Hem hayırlı iş səgətlər bilen dilep kalam yine dostlarımız. Sen paka deyip etip kalam.